Assalomu alaykum, obunachilar. Sizlar bilan bugun Andijon bozorida 10X6 Premier bozorga chiqdi. 2024 salondan olib chiqilgan, 5%, 50% to'lab bo'lgan. 9,5 ming deyapgan, 18 300 yurgan ekan. Mana salon holatlari chiroyli holatda turibdi. Обшивка lari, torpedalari 9,5 ming kami bor deyapti. Тонировка larga ruxsat bor. Mana orqalari, orqa holatlari ham chiroyli holatda turibdi ekan. Balonlari yumshoq balon. Mana orqa holatlari chiroyli holatda turibdi, obunachilar. Obuna bo'lib, layk bosib qo'yishni unutmanglar. Mana. Nomeringizni aytib qo'yasiz? Nomeringizni. 99lik 400 400 02 80. 02 80. Gazi yo'q a? Yo'q, gazi yo'q. Benzinda ekan. Obunachilar, yana kerakli ma'lumotlarni o'zidan olaverasizlar.